Bugungi kunda juda ham ko'pchiligimizning xotiramizdan birozgina shikoyatimiz bor. Ba'zi narsalarni juda ham tez esdan chiqarib qo'yamiz yoki umuman ba'zi narsalarni yodlab olishga qiynalamiz. Bugun aynan shu mavzuda, ya'ni xotirani mustahkamlash haqida gaplashamiz. Boshladik. Xotirani quvvatlantirishning asosiy mexanizmlari. Birinchisi, yozish davomida yodlab bormoq. Agar siz biror bir ma'lumotni yoki jumlani yozish davomida yodlab olishga harakat qilsangiz, miyangizning ishlamay turgan qismini ham ishning ichiga qo'shgan bo'lasiz. Ya'ni diqqatingizni tamoman bir o'rtaga to'plagan hisoblanasiz. Va buni uddalay olsangiz, bir narsani tushunib yetasizki, yodlay olish qobiliyatdan ham ko'ra ko'proq shijoat va g'ayratga bog'liq bo'lgan bir xususiyat. Ustozlarimdan biri bir ajoyib tavsiya bergan edi. Tez yodlab olishga harakat qilish kerak emas. Asta-sekin qiynalib bo'lsa ham yodlab olishga harakat qilish kerak. Nima uchun? Ba'zi insonlarning yodlash qobiliyati juda ham yaxshi. Bir qaraganlarda yoki bir o'qiganlarda yoki juda ham qisqa fursatda ma'lumot yoki jumlalarni yodlab oladilar. Lekin ularning juda ko'pchiligi bu narsani maqsadsiz va mantiqsiz amalga oshiradilar. Ya'ni hayotda, amaliyotda uni qo'llamaydilar. Ya'ni siz uni amaliyotda qo'llamasangiz, uni yodlab olganingizdan hech qanday ma'no, mantiq yo'q. Lekin siz biror bir jumlani yoki ma'lumotni 3 kun davomida qiynalib yodlashga harakat qilib ko'ring. 3 kun davomida uni yodlab olishga harakat qilib, qiynalib, miyangizda olib yurganingizning hisobiga u hayotingizga singib ketadi va ortiq biror bir ma'no kasb etadi. Shuning uchun ham biror bir ma'lumotni qiynalib yodlash, uni tez yodlab olib, keyinchalik qo'llamaganlikdan ancha yaxshi. Va bunda yozish davomida yodlab olishga harakat qilish miyamizning yana ham ko'proq funksiyalarini ishga tushiradi va ancha xotiramizni mustahkamlashtiradi. Ikkinchisi, xotirani quvvatlantirish uchun keraksiz bo'lgan ma'lumotlardan o'zingizni qutqarishingiz kerak. Insonning cho'mchagi kerak emas bo'lgan narsalar bilan to'lib ketsa, darhol uni bo'shatishga harakat qilamiz yoki uyimizda chiqindilar yig'ilib qolsa, maxsus chiqindi joylariga olib borib to'kib kelamiz. Lekin nima uchun hozirgi kunda miyamizni kerak emas bo'lgan ma'lumotlar bilan to'ldirib tashlashimiz kerak? Aynan shunday miyani ichida yig'ilib qolgan kerak emas ma'lumotlar xotirani kuchsizlantirishga olib keladi azizlar. Xo'sh, u kerak emas bo'lgan ma'lumotlardan qanaqa qutulamiz? Undan oldin kerak emas bo'lgan ma'lumotlar nima? Uni yaxshilab aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni hozirgi kunda biror bir ma'lumotni o'qish uchun telefonni olamiz, internetga kiramiz. Kerakli bo'lgan ma'lumotga yetib olgunimizcha yuzlab kerak emas bo'lgan ma'lumotlar bilan qarshilashamiz. Yoki oddiy misol uchun Instagram olib playlistni bir tiktilaganimizda yuzlab, minglab ma'lumotlar miyamizga joylashadi. Biz shunchaki ularni ko'rib o'tib ketyapmiz deymiz, lekin miyamiz istasak ham, istamasak ham ularni qayd qilib borishdan to'xtamaydi. Ba'zi olimlar hatto aytadi, gazetaning ham afishasiga boqing, ust qismiga boqing. Eng kerakli bo'lgan qismlarni, o'zingiz uchun kerakli bo'lgan foydali tomonlarni o'qing, kerak emas qismlarni o'qimang. Ayniqsa hozirgi zamonda miyamizning atrofida kerak emas bo'lgan ma'lumotlar, manipulyatsiyaga to'la bo'lgan informatsiyalar to'lib ketgan. Va siz kerak emas bo'lgan saviyasi past ma'lumotlarni miyangizda to'ldirib borishingiz tafakkur doirangizni pasayib ketishiga olib keladi va natijada faqatgina mayda-chuyda narsalar uchungina miyangiz ishlaydigan bo'lib qoladi. Oddiy misol, kompyuterimiz virusga, kerak emas bo'lgan ma'lumotlarga to'lib ketsa, uni darhol tozalashga harakat qilamiz, antiviruslar bilan yoki telefonimizning kechi to'lib ketsa, uni ham tozalashga harakat qilamiz. Miyamizchi kerak emas bo'lgan ma'lumotlarga, viruslarga to'lib ketsa, uni tozalaydigan antiviruslar yoki bo'lmasa format berib yuborishning umuman imkoni yo'q. Xo'p, qanday qilib kerak emas bo'lgan ma'lumotlardan miyamizni saqlaymiz? Avvalambor ulardan uzoqroq turishimiz kerak va ularni qabul qilmasligimiz kerak va vaqti bilan uzlatga kirib turishimiz kerak. Uzlat bu insonlardan, jamiyatdan ma'lum bir vaqtga uzoqroqda, ya'ni yolg'iz qolishga aytiladi. Pandemiya sharoitida buni barchamiz guvohi bo'ldik. Siz biror bir kitobni olib, hech kim yo'q joyda o'qishga harakat qilib ko'ring. Uni ichidagi ma'lumotlar sizga juda ham yaxshi joylashadi. Xo'p, uni bozorga olib chiqib o'qishga harakat qilib ko'ring. G'anashinni ham, alishinni ham, hammaning ovozini eshitasiz va u ma'lumotlar aynan o'sha kerak emas bo'lgan informatsiyalar bilan birgalikda miyangizga kirishga harakat qiladi va buning samarasi juda ham oz yoki umuman yo'q. Shuning uchun ham uzlatning miyani tozalashga, xotirani kuchaytirishga juda ham katta foydasi bor. Uchinchisi, diqqatimizning juda ham yomonligi. Bunga juda ham oddiy misol keltiraman. Ba'zilarimiz juma namozlariga borganimizda imomning ma'ruzalarini, ya'ni domlaning ma'ruzalarini eshitamiz, lekin chiqishimiz bilan esimizdan chiqib qoladi. Bir do'stimiz so'rasa, ma'ruza qanday bo'ldi deb aytib bera olmaymiz. Mavzusini aytishimiz mumkin, lekin to'liq esimizda qolmagan bo'ladi. Bu nimadan? Bu diqqatimiz juda ham yomonligidan yoki bo'lmasam biror bir katta seminarlarda katta professorlar ma'ruza qiladi 3 soatlab, 4 soatlab. O'quvchilar ularni soatlab kuzatib turishganday bo'ladi-ku, lekin seminar tugashi bilan darhol borib
u professor bilan suratga tushishga harakat qilishadi, selfiga tushishga harakat qilishadi. Bu nimani dalolatini beradi? Bu u o'quvchilarning diqqati umuman u ma'ruzada, ya'ni u leksiyada bo'lmaganini bildiradi. Shaxsan men Turkiyada kino yo'nalishida ta'lim olaman. Burchak ismli bir xo'jamiz bor edi, ya'ni bu yerda ustozlarni xo'ja deb muomala qilishadi. Uning darsi 4 soat davom etardi va dars oxirida aynan bir gapni takrorlardi. Siz bu yerdan chiqqaningizdan so'ng to uyga borguningizgacha boshingiz og'risa, demakki aynan bu soha sizning uchun va bu dars foydali bo'ldi. Bu nimani dalolatini beradi? Bu bizning diqqatimiz uning gaplarida bo'lganligida va u mavzuni miyamiz darsdan chiqqandan so'ng ham hazm qilishda davom etayotganini bildiradi. Shunday ekan azizlar, miyamizni, xotiramizni kuchaytirish uchun diqqatimizni bir joyga to'plashimiz juda muhim. Diqqatimizni bir joyga to'plash uchun esa avvalambor bundan oldin aytgan tavsiyalarimizga ham amal qilish kerak. Uyquni va yodlash vaqtini juda ham to'g'ri belgilamoq. Aynan shu qismi juda ham kerakli hisoblanadi azizlar, chunki kunda 6 soatdan kam bo'lmagan uyqu miyamizni davomli yaxshi ishlashiga juda ham foyda beradi. Yoki bo'lmasam biror bir ma'lumotni to'g'ri vaqtda yodlashga harakat qilish aynan u ma'lumotni bizning tanamizga singib ketishiga olib keladi. Misol uchun bomdod namozidan so'ng biror bir ma'lumotni yodlashga yoki biror bir kitobning 2 sahifasini o'qishga harakat qilish kun davomida aynan o'sha ma'lumotlar, ya'ni o'qiganlarimiz biz bilan birga miyamizga mustahkam joylanib borishiga juda ham katta yordam beradi. Chunki bomdod namozidan so'ng har yer sokin, orangizda faqatgina yaratgan siz o'qiyotgan ma'lumotlaringiz bo'ladi. Siz aynan o'sha ma'lumotlarni kun davomida o'qishga harakat qiling. Sizga tinmay bo'layotgan qo'ng'iroqlar, kimlarning kelib chalg'itishi, ish, muammolar barchasi sizga xalaqit qilishga harakat qiladi. Shuning uchun ham ertalab yodlashga harakat qilingan ma'lumot miyada mustahkam o'rnashishiga olib keladi. Turklarda bir gap bor, biror bir maydonda hukmron bo'lishni istasang, uning vaqti bomdod namoziga to'g'ri keladi. Ya'ni nima demoqchiman? Biror bir ma'lumotni yodlashga harakat qilsangiz yoki xotirangizni mustahkam bo'lishini istasangiz, bomdod namozidan so'ngra 2 sahifa biror bir kitob o'qishga harakat qiling. Eng keraklilardan biri yodlash uchun biror bir maqsadning bor bo'lishi. Bu qismga alohida to'xtalib o'tishni istayman, chunki juda ham ko'pchiligimiz biror bir narsani yodlashni istaymiz, xotiramiz mustahkam bo'lishini istaymiz, lekin u ma'lumotni nima uchun yodlayotganimizni bilmaymiz. Ya'ni biror bir narsani yodlash uchun juda ham qattiq istagan insonga beriladigan savol shu: maqsading nima? Misol bir ensiklopediyani yodladik deylik. U ensiklopediyani miyamda tashib yurganimdan nima foyda bor agar men uni amaliyotda qo'llamasam yoki mening ishimga, mening hayotimga umuman aloqasi bo'lmasa? Demak, biror bir narsani yodlashdan asosiy maqsad bu hikmatdir azizlar. Agar yodlagan narsaning hikmatini chiqara olmasang, u xuddi eshakka qurol berganday gap bo'ladi. Ya'ni eshakning boshiga bir dunyo kitob osib qo'y, uni hikmatini chiqarib, uni hayotida qo'llamas ekan, u eshakning ishiga yaramas ekan, u ma'lumotlar shunchaki eshakka ortilgan kitob yoki eshakka ortilgan ma'lumotligicha qolaveradi. Shuning uchun ham miyamizga bir dunyo ma'lumotlarni sig'dira olganimiz, uni hammasini ham hayotimizda qo'llaganimiz ma'nosini bermaydi. Juda ham ko'pchiligimiz xotiramizni juda ham sustligidan shikoyat qilamiz. Ya'ni men bu ma'lumotni bilardim, o'qiganman, ko'rganman, lekin eslay olmayapman yoki tez esdan chiqaraman. Tasavvur qiling, rivojlanib ketgan shaharlarda oqshomlari osmonga qarasangiz yulduzlar ko'rinmaydi. Nimaga? U shaharlarda yulduzmi yo'q? Faqatgina u osmonlar juda ham ko'p ishlab chiqarish zavodlar borligining hisobiga havosi kirlanib ketgan va u yulduzlar ko'rinmaydi. Miyamiz ham aynan shunday. Kerakmas bo'lgan ma'lumotlar to'lib ketganini hisobiga o'qigan narsalarimiz ham, eslab qolgan narsalarimizni ham eslay olgunimizcha, topa olgunimizcha juda ham ko'p vaqt ketadi yoki umuman eslay olmaymiz. Va bu esa aynan biror bir ma'lumot bizning miyamizda yo'qligini bildirmaydi. Shunchaki miyamiz kerakmas bo'lgan axlatlar bilan to'lib ketgan. Ya'ni nima demoqchimiz? Duradgor ishini rivojlantirish uchun duradgorlikka oid bo'lgan kitoblarni o'qigani albatta uning ishiga yaraydi. Nanotexnologiyalar yoki bo'lmasa hujayralarga oid bo'lgan yoki qanaqadir tibbiyotga oid bo'lgan kitoblarni uning javonida turishi yoki uni o'qishi yoki uni yodlab olishga harakat qilishi juda ham mantiqsiz bir harakat. Chunki u duradgorlikda ularni deyarli hech qaysisini qo'llamaydi. Shuning uchun ham biror bir narsani yodlashda albatta maqsadimiz bo'lishi kerak. Va aynan shundagina xotiramiz o'zining mustahkamligini saqlab boraveradi. Keyingisi, eslab qolishning aksi unutish. Agar eslab qolish haqida gaplashar ekanmiz, uning teskarisi bo'lgan unutish haqida ham gaplashmasak bo'lmaydi. Miyamizda foydasiz bo'lgan ma'lumotlarni tinmay olib yuraverishimiz, ularni eslab yuraverishimiz kerakli bo'lgan, foydali bo'lgan ma'lumotlarni unutib yuborishimizga olib keladi yoki shuning ayni teskarisi. Foydali bo'lgan ma'lumotlarni tinmay takrorlab yurishimiz, ularni eslab yurishga harakat qilishimiz foydasiz bo'lgan ma'lumotlarni esdan chiqarishimizga olib keladi va bu xotiramizni yana ham mustahkamlaydi. Bir narsani unutmasligimiz kerak, shaytonning foydali bo'lgan ma'lumotlarning unuttirish politikasi bor va u politikasi juda ham mustahkam azizlar. Chunki biz biror bir narsani yodlashga harakat qilganimizda
Albatta u miyamizga, hayolimizga kerak emas bo'lgan narsalarni tiqishtirishga harakat qiladi. Va biz uni oldini olish uchun, unga qarshi kurashishimiz uchun albatta zikrlarni, salovatlarni tinmay takrorlab yurishimiz kerak. Ya'ni zikr va salovatlarni tinmay takrorlab yurishimiz ham foydali, ham xayrli, ya'ni savobli. Shayton esa xayrli bo'lgan har qanday ma'lumotni bizning miyamizdan chiqarishga harakat qiladi. Shuning uchun ham xotirangizni mustahkamlash uchun foydali bo'lgan ma'lumotlarni tinmasdan takrorlab yurishingiz ishingizga albatta qo'l keladi. Xotirani mustahkamlashning eng katta tamal asoslaridan biri bu haromga boqmaslik. Zero harom nazar hofizani kuchsizlantiradi. Hozir bergan ma'lumotlarimizni barchasini internetdan tarjima qilgan holatda tushunarli tarzda sizlarga yetkazishga harakat qildim. O'ylaymanki, xotirangizni mustahkamlashda bular albatta qo'l keladi. So'zimda avvalda aytganimdek, xotirani mustahkamlash qobiliyatdan ham ko'ra ko'proq shijoatga va g'ayratga va biroz sabrga bog'liq narsa. Chunki juda ham ko'p eshitamiz, 50 ga chiqqan, 60 ga chiqqan onaxon, otaxonlar butun boshli Qur'oni Karim kitobini yod olishadi. Ya'ni sizni va bizni hech qanaqa bahonamiz yo'qki, xotiram tug'ma past deyishga haqqimiz yo'q. Shuning uchun ham biroz shijoat ko'rsatamiz, g'ayrat ko'rsatamiz va albatta yuqorida ko'rsatib o'tgan tavsiyalarimizni hayotga qo'llashga harakat qilamiz. Sayyohda ko'rishguncha.